Samarqand viloyati, Pastdarg'om tumani, Charxinda zavodga прямой kelganman. Sizga shunaqa fasadni kerak bo'lsa, telefon nomer qo'yaman, aloqaga chiqaverasiz. Plitkada necha xili bor? Bundan har xil, endi klientlarni talabiga qarab hozir chiqarib beraveramiz. Qancha xohlasa, qanaqa rangda bo'lsa. Fasadni ham kerak, kerak a? Bor sizlarda. Jamshid, xullas, agar sizlarga usto kerak bo'lsa, agar ustosi bo'lsa, farqi yo'q, qanaqa qilib berasizlar? Ustosi bo'lsa agar Hammasi, ustalari ham bor, reykalari ham bor. Qaysi nimada desa, o'shanda turda qilib beramiz. Komplekt bor, a? Komplekt bor. Ko'tara Fasadnisi. Savdoga. Bundan xilma xili bor, a, ranglar? Bor, ha. Qizil, sariq, пепельный rang, shunaqa? Bor. Ha. Aslida Plitka ходовой shu 99% sariqdan olyapti Samarqandga. Telefon nomer qo'yaman, aloqaga chiqaveradi. Доставка miz ham bormi? Bor. Доставка miz ham bor. Ustalari bo'lsa agar, sizni ustongiz bo'lsa agar, sizga komplekt gaplashib beradi, qo'yib beradi, hisob kitob qilib beradi. Agar sizda usto bo'lmasa, usto ham topib beramiz, a? Topib beramiz. Telefon nomer qo'yaman, aloqaga chiqaverasiz. Ulardan katta rahmat. Hozir aeroport yo'lida tayyor joyimiz bor, u tarafni ham ko'rsatib o'taman.